Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, ijtimoiy tarmoqlarda mana bir necha kunlardan beri marhum ustozimiz fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari to'g'risida turli tuman bo'hton, tuhmat va g'iybat gaplar, xabarlar tarqalyapti va albatta buni tarqatayotganlar, tashkillashtirayotganlar, uyushtirayotganlar va ularni beminnat xizmatini qilib berayotgan Mahmud degan nom bilan faoliyat ko'rsatayotgan bir shaxs albatta o'zlarini bu qilayotgan ishlari uchun Alloh taoloning oldida javob beradilar. Aytmoqchimanki, bularning o'zlariga yarasha shaxsiy, jamoaviy va o'sha guruhlarini manfaatlari bor, g'arazli maqsadlari bor, niyatlari bor. Ana shu niyatlaridan biri din borasida dunyoga taniqli bo'lgan ulamolarni nomlarini qoralash, nomi shariflarini bulg'alash, ularga bo'lgan mo'min musulmonlarni ishonchlarini suiiste'mol qilish, shu bilan ularga ergashayotgan, ularni berayotgan fatvolariga amal qilayotgan mo'min musulmonlarni parakanda qilib, tafriqani ularni o'rtasiga solib, parcha-parcha qilib bo'lib tashlash va natijada mo'min musulmonlarni quvvatini sindirish, belini bukishdir. Mana shu ma'noda e'tibor beradigan bo'lsalaringiz, ustozimiz shayx hazratlari rahmatulloh alayh to'g'rilarida u zotning Hizbut Tahrir jamoasini faoliyatini yoritadigan din nasihatdir deb yozgan kitoblari haqida bo'lyapti. Albatta bu to'g'risida ba'zi bir domlalar javob ham berdilar, o'z mulohazalarini ham bildirdilar. Ko'plab tortishuvlar, munozaralar, hattoki haqoratli gaplar, tuhmatlar, bo'xtonlar, fahsh so'zlarni ham ishlatilishiga sabab bo'lyapti. Men marhum shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining shogirdi sifatida u zotdan bir necha yillar davomida ta'lim olgan bir talaba sifatida bu bo'layotgan jarayonlarni indamasdan sukut saqlab tomoshabini bo'lib turishlikni ko'nglimga sig'dira olmaganligimdan mana shu boradagi o'zimni mulohazalarimni siz azizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Avvalo Mahmud degan shaxs ustozimiz shayx hazratlariga qilayotgan tuhmatlardan biri din nasihatdir kitobi tufayli minglab go'yo mo'min musulmonlar qamalganlar va qamoqda shu kitob tufayli shiddatli azob uqubatlarga duchor bo'lganlar, mubtalo bo'lganlar, bularning hammasiga shu kitob va mana shu kitobning muallifi shayx hazratlarini sabab qilib ko'rsatishyapti. Yaxshilab do'ppini bir chetga qo'yib tafakkur bilan, insof bilan o'ylab ko'radigan bo'lsak, ustozimiz shayx hazratlari 93-yil o'z vatanlarini tark etib hijrat sari otlangan bo'lsalar, shu bilan 2000-yilning oxirlarida qaytib keldilar. Vaholanki Hizbut Tahrir a'zolarini qamalishlari asosan 99-yildagi fojialardan keyin boshlangan. Minglab odamlar o'sha yilni o'zidayoq har kuni deyarli bir necha odam hibsga olingan. Shayx hazratlari o'z yurtlariga yana hijratdan qaytib kelgan paytlarida allaqachon bu voqealar sodir etilgan, allaqachon minglab yoshlar, xususan yigit va qizlar mahbuslarga aylanib ulgurgan edilar. Nima uchun endi ularning qamalishida yoki ularning qamoqda alamli azob va uqubatlarga mubtalo bo'lishida shayx hazratlarini aybdor qilishimiz kerak? O'sha Mahmud degan shaxs javob bersin. Men albatta u bilan tortishmoqchi emasman, chunki meni bunaqa internet sahifalarida sammanga borib tuhmat bo'xtonlar bilan, fahsh so'zlar bilan so'kishish, haqoratlashish va bo'lmag'ur gaplarni aytishlikka hech qanday toqatim yo'q. Faqat ustozimizning nomi shariflarini bulg'alayotganlarga nisbatan men o'zimni tutgan o'rnimni
tarafimni e'lon qilib qo'yish ma'nosida bu so'zlarni aytyapman. Qolaversa, ustozimiz Shayx hazratlari bizni himoyamizga muhtoj ham emaslar. Ular dunyoda qilgan barcha ezgu ishlarini, yaxshiliklarini, inshaalloh mukofotlarini ortig'i bilan olib ulgurdilar degan umidimiz bor. Lekin biz ustozimiz Shayx hazratlarini himoya qilishga muhtojmiz. Zotan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning merosxo'rlari bo'lgan Rabboniy ulamolarni nomlariga kimdir tuhmatchilar, savodsizlar, johillar tuhmat toshini otar ekan, Rabboniy ulamolarning shogirdlari, ulardan ta'lim olganlar, ularning qoldirgan kitoblaridan foydalanayotgan oddiy mo'min musulmonlar ham bunga nisbatan o'zlarini albatta tutgan o'rinlarini, fikrlarini, mulohazalarini va ularga qarshi ekanligini e'lon qilib qo'yish mas'uliyati bor. Men ana shu mas'uliyatimni ado etaroq aytib qo'ymoqchimanki, ustozimiz Shayx hazratlariga nisbatan bu o'ta katta bo'xton va tuhmatdir. Va bu tuhmatlar, bo'xtonlar faqatgina ustozimiz hazratning manfaatlari uchun bo'lyapti xolos. Chunki hammamizga ma'lum, kim g'iybat qilinsa, g'iybat qilayotgan, kim tuhmat qilinsa, tuhmat qilayotgan insonning ibodatlarini savoblari o'sha tuhmat qilinayotgan va g'iybat qilinayotgan insonga qiyomat kunida olib beriladi. Agar ibodatlari yetmasa, tuhmat qilinayotgan va g'iybat qilinayotgan insonning gunoh, xato, kamchilik, nuqsonlari bu insonlarning ustiga, zimmasiga yuklatiladi. Shundoq ekan, hech qachon g'iybat qilinayotgan inson va tuhmat qilinayotgan inson, xususan vafot etib ketgan bo'lsalar, zarar ko'rmaydilar. Bu faqatgina hazratimizning foydalari uchun bo'layotgan ish. Ammo bu yerdagi yoshlarimiz, hazratimizni yaxshi tanimaganlar, u zot to'g'risida noto'g'ri fikrlarga borib qolmasin degan ma'noda men o'zimning mulohazalarimni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Agar bordi-yu shu qamalib ketganlar o'zlarini mazlum deb hisoblayotgan bo'lsalar, mayli mazlum bo'la qolsinlar, ammo ularning qamalishlariga va mahbuslik holatlarida, qamoqxonalarda alamli azob uqubatlarga mubtalo bo'lishlariga Shayx hazratlarini kitoblari yoki hazratning o'zlari sababchi deyilishi mutlaqo tuhmatdir bu. Aslida sabab ularning o'zlarini noto'g'ri g'oyalarni qullariga, tarqatuvchilariga, malaylariga aylanib qolishlari emasmi? Agar o'sha Hizbut Tahrir a'zolari Hizbut Tahrir degan siyosiy o'yinlarni, partiyani a'zolariga aylanmaganlarida avvalo ular qamalmas edilar. Agar ularning qamalishi va alamli azob uqubatlarga duchor bo'lishiga biror bir kitob sababchi deyiladigan bo'lsa, birinchi o'rinda ularning o'zlarini Islom nizomi degan kitobi sababchi bo'lgan bo'ladi. Qaysiki hizbiy islom nizomini o'qidi yoki shuni o'qiganlardan doris bo'lib dars oldi, natijada ular qamoqqa solindi. Hech qachon hazratimizni kitoblarini o'qib qamoqqa solinmagan. Hazratimizni kitoblari tufayli ular alamli azoblarga mubtalo bo'lmagan, balki o'zlarining noto'g'ri g'oyalari va albatta jimjimador shiorlari, asli maqsadi noto'g'ri, irodasi botil, shiori esa jimjimador edi. Mana shunga johil, ilmsiz, savodsiz yoshlarimiz ergashib ketib qolganliklari sababli qamaldilar va ana shu kitobni o'qiganlari sababli shu kitobning mualliflari ularni alamli azob uqubatlarga duchor bo'lishiga sababchi bo'ldilar desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz va tuhmat ham qilmagan bo'lamiz. Chunki men xizmat yuzasidan yuzlab, minglab Hizbut Tahrir a'zolari bilan uchrashganman, suhbatlashganman. Ular bir ovozdan tan oladilar. Nima uchun qamaldilaring desa, biz Islom nizomi degan kitobni o'qiganmiz. Hizbut Tahrir a'zosiman, shuning uchun qamalganman deydi. Va alamli azob uqubatlarga ham nima uchun bu giriftor bo'lyapsizlar, bunga mubtalo bo'lyapsizlar deganimizni o'zlari tan olib aytishadiki, biz islom shariati ahkomlari bilan yashaymiz deganimiz uchun mana shunday alamli azob uqubatlarga mubtalo bo'lib turibmiz deb tan olishadi. Qani birorta Hizbut Tahrir a'zosi shu narsani rad etsinchi, inkor etsinchi, inkor eta olmaydi. Demak, ularning qamalishlari, alamli azob uqubatlarga duchor bo'lishlari ularni o'sha boshlig'i, o'zlarini mujtahid mutlaq deb aytayotgan Taqiyuddin Nabahoniyning aytgan fikrlari, g'oyalariga ergashishlari va Islom nizomi degan kitobni o'qishliklari sabab bo'lgan. Bu borada ustoz Shayx hazratlarini ayblashga hech kimning haqqi yo'q. Va bu qip-qizil tuhmat bu. Birorta Hizbut Tahrir buni aytmaydi. Ammo lekin u Hizbut Tahrirlarni go'yoki o'zicha himoya qilayotgan
Mahmud degan shaxs mana shu tuhmatlarni yog'diryaptiki, bu bilan xalqning o'rtasida ustozimiz Shayx hazratlariga nisbatan nafrat tuyg'ularini uyg'otishga harakat qilyapti. O'ziga o'xshagan ba'zi bir savodsiz odamlarni ergashtira olishi mumkin, lekin hozir alhamdulillah xalqimiz, yoshlarimiz ustozimiz marhum Shayx hazratlarini kim ekanliklarini, u zot naqadar bir robboniy ulamo bo'lganliklarini, haqiqiy payg'ambarlarning merosxo'rlari nomiga munosib bo'lgan ulamo bo'lganliklarini bilib bo'ldilar. Hattoki u zot vafot etganlaridan keyin minglab, millionlab xalqimizning yoshlari u zotning kitoblarini talashib oldilar. Do'konlarda kitoblar yetishmovchiligi, tanqisligi yuzaga keldi. Nimaga? Chunki xalqimiz ustozimiz Shayx hazratlarini vafotlaridan keyin aynan kim ekanliklarini bilib qoldilar va u zotga muhabbatlari, u zotga bo'lgan ixloslari, u zotga bo'lgan ishonchlari u zotning yozgan kitoblarini do'konlarda qolmasdan qo'lma-qo'l bo'lib sotilishiga olib keldi. Ana shunday zotlar to'g'risida, u zotning yozgan din nasihattir kitoblari to'g'risida tuhmat qilish bu o'ta katta gunoh ma'siyatdir. Endi tasavvur qiling, ustozimiz Shayx hazratlari din nasihattir kitobini yozgan ekanlar. Mana shu kitob tufayli men yuzlab Hizbut Tahrirlar bilan gaplashganman. Aynan shu kitobni o'qiganlaridan keyin Hizbut Tahrir jamoasidan, ya'ni bu siyosiy o'yin o'laroq tashkillashtirilgan partiyadan chiqib ketganlar. Ya'ni ular o'zlarining Hizbut Tahrirligini tark etganlar va haqiqatan Ahli Sunna val Jamoa Maturidiyya e'tiqodi, Hanafiya mazhabi bo'yicha amalda ibodatda bardavom bo'lishlarini tan olib e'tirof etganlar. Demak, din nasihattir kitobi kimlarnidir azob uqubatlarga duchor bo'lishi uchun emas, balki azob uqubatlardan xalos bo'lishi uchun, najot topishi uchun aslida sabab bo'lgan kitobdir. Ustozimiz Shayx hazratlari ham doimiy holda ta'kidlaganlar. Birorta qorako'z mo'min musulmonni qamalishini tarafdori bo'lmaganlar, balki qamalishga qarshi bo'lganlar va bizlarga ham doimo shunday ta'lim berganlar. Shuning uchun o'sha yosh qorako'z indosh qardoshlarimizni, vatandoshlarimizni, yurtdoshlarimizni qamalib ketishlarini oldini olish uchun ularga tez fursatda to'g'ri ma'rifat yetkazish ma'nosida din nasihattir kitobini ta'lif qilib xalqimizga taqdim qildilar va yuzlab, minglab yosh yigit qizlarimiz mana shu kitobni o'qiganlaridan so'ngra to'g'ri yo'lni topib, avvalo qamalishdan saqlanib qoldilar. Qamalganlari bo'lsa, qamoqni ichida shu kitob o'qigandan keyin to'g'ri yo'lni topib, Hizbut Tahrirlikni tark etganliklari sababli tez fursatda ozodlikka chiqarildilar. Demak, insof bilan aytadigan bo'lsak, ustozimiz Shayx hazratlari minglab balki adashgan Hizbut Tahrir a'zolarini to'g'ri yo'lni topmoqligiga sababchi bo'ldilar. Ularni taraflarini oldilar, ularni himoya qildilar. Adashishlik nafaqat bu dunyodagi qamoqxonadagi alamli azob uqubatlar, balki oxiratda bo'ladigan jahannamdagi alamli azob uqubatlarga duchor bo'lib qolishini ham oldini olib, sof islomiy e'tiqod bo'yicha ibodat qilib hayot kechirishlariga zamin yaratib berishga sababchi bo'ldilar. Alloh taoloni tavfiqi, lutfi, karami ila ustozimiz Shayx hazratlari mana shunday katta buyuk ishlarni amalga oshirganlar. Albatta bu borada ko'p gapirish mumkin. Hazratimizni qilgan ishlarini xalqimiz inshaalloh buni biladi va xalqimiz bu to'g'risida to'g'ri fikrlay oladilar. Xorijda turib bu narsalarni gapirayotganlarni albatta nima uchun gapirayotgani hammamizga ma'lum. Chunki musofirchilik bu g'ariblikdir. Allohning o'zi asrasin. O'zga yurtdan panoh topgan inson o'sha yurtning musiqasiga, raqsga tushishga majbur bo'ladi. O'sha Mahmud degan shaxsga ham oson emas. Ukrainada yashayotgan ekan, o'sha joylarni o'ynatib turgan shaxslarning, jamoalarning, tashkilotlarning musiqasiga o'ynamoqlikka majbur u. Unga ham oson emas, buni tushunamiz. Chunki uni yedirib turganlar, ichirib turganlar, mana shu so'zlarni so'zlaysan deb majbur qilib turganlar albatta bizlarga ko'rinmaydi. Ammo qalbimiz bilan, fahm farosatimiz bilan, zakovatimiz bilan bu narsani biz his qilamiz, sezamiz va buni isboti, dalillari ham bor. Aks holda Mahmud degan shaxs buncha tuhmatlarni qilishga jur'at qila olmas edi. Umrida biror marotaba shu Mahmud ustozimiz Shayx hazratlari bilan uchrashganmi? Biror marotaba dildan suhbatlashganmi? Biror marotaba ko'rishganmi? Yo'q albatta. Ko'rishmasdan turib, uchrashmasdan turib shuncha bo'xton tuhmatlarni qilish bu ojizlik, bu savodsizlik, bu notavonlik, bu tuhmatchilikdir. Agar bir marta uchrashib ustozimiz Shayx hazratlarini qanday inson ekanliklarini yuzma-yuz gaplashib, suhbatlashib keyin baho berganlarida edi, biz xafa bo'lmasdik.
Demak azizlar, shuncha qora ko'z minglab balki yurtdosh vatandoshlarimizni qamalishi va ularni alamli azob uqubatlariga mubtalo bo'lishlarida ustozimiz Shayx Hazratlari emas, balki Taqiyuddin Nabahoniyning tuturuqsiz g'oyalari va uning yozgan Islom nizomi nomi ostidagi kitobi va undan boshqa yana Al-Va' degan jurnallari va hokozolari sababchi bo'lgan. Aslida shu qamalganlar, azob uqubatga duchor bo'lganlar o'shalarni ayblashlari kerak. O'shalarni g'oyalari deb, shularni xizmatlarini qilaman deb, shularni g'oyalarini tarqataman deb ko'rkorona qadam bosmadilarmi? Axir ularni o'sha Hizbut Tahrir a'zolarining kattalari to'g'ridan to'g'ri alovga otishdi-ku. Sharoitni ko'ra bilib turib, oshkorasiga varaqa tarqatishdi-ku. Oshkorasiga o'zlari hech narsani tushunmagan holatda islom shariati bo'yicha yashashimiz kerak deb hukumatga qarshi chiqib, o'zlari meni qama degan qabilda ish ko'rmadimi? O'zlari alovga otib, o'zlari halokatga duchor qilib, nima uchun endi ustozimiz Shayx Hazratlarini ayblaydilar? Insof bilan o'ylab ko'rmaymizmi? Mayli shunday ham bo'lsin. Axir o'shalarning o'zlari shariat bo'yicha yashaymiz deb da'vo qilayotgan bo'lsalar, Alloh taolo oyati karimasida a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va ma asobakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Shura surasining 30-oyati karimasida sizlarga nimaiki musibat yetadigan bo'lsa, bu o'zlaringni qilgan kasblaring tufayli, qilgan ishlaring tufayli yetadi. Qo'llaring bilan qilgan ishlaring tufayli yetadi. Shundoq ham Alloh taolo ko'pini avf qiladi deb marhamat qilgan. Shu Hizbut Tahrir a'zolari o'zlarining qo'llari bilan varaqa tarqatishdimi? O'zlarining qo'llari bilan, oyoqlari bilan yurib borib, hattoki tashkilotlarga, ko'cha-ko'ylarda, jamoat joylarida tarqatdimi? O'zlarining qilgan ishlari tufayli boshlariga musibat yetdi-ku oyat karimaga muvofiq. Endi nima uchun chirillashadi? Nima uchun endi dod faryod qilib ustozimiz Shayx Hazratlarini ayblashadi? Agar fursat borida tavba qilmasalar, fursat borida ustozimiz Shayx Hazratlariga nisbatan qilgan tuhmatlaridan qaytib, rozi rizochilik tilamasalar, Allohdan istig'for aytib so'ramasalar, hali qiyomatdagi musibatlarni bular o'ylab ham ko'rishmayapti. Yana tuhmatlarda davom etishi esa bu Allohning o'zi asrasin, bu rejalik holda qaysidir tashkilotlar, shaxslar tomonidan uyushtirilgan, hammasi bosqichma-bosqich bajarilayotgan siyosiy o'yinlarning qurboni, malaylari, xizmatkorlari, bajaruvchilari bo'lib qolayotganliklarining dalolati emasmi? Ikkinchidan, xo'p mayli, u Mahmud degan shaxsni aytishi bo'yicha ustozimiz Shayx Hazratlari Moskvada bo'lgan bir anjumanda o'zlari aytgan ekanlarki, ichki ishlar xodimlaridan biri, rahbarlaridan biri, ya'ni terrorizmga qarshi kurashadigan rahbarlardan biri kelib Hazratimizdan go'yo talab qilibdiki, Hizbut Tahrirga qarshi bir kitob yozib berasiz deb. O'sha joyda bitalabin degan so'zni Hazratimiz ishlatganlar. Bu to'g'risida ham nihoyatda gaplar ko'p bo'ldi. Bu Mahmud degan shaxsni tarjimani noto'g'ri qilganligi ham hammasi oshkora bo'ldi, ayon bo'ldi, lekin baribir u o'zining so'zidan qaytayotgan yo'q. Shundoq bo'lsa-da biz o'zimizni qora ko'z yoshlarimizga, vatandoshlarimizga, dindosh qardoshlarimizga yana bir haqiqatni aytib qo'ymoqchimizki, xo'p aytaylik, mabodo o'sha joyda talab so'zi aslida iltimos, yalinib yolvorish, iltijo qilib so'rash ma'nosida ishlatilgan. Ya'ni Hazratimizdan kelib iltimos qilgan, iltijo qilgan, yordam so'ragan. Nimaga bu gapni gapiryapman? Agar bordi o'sha Mahmud degan shaxsning gaplari to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ya'ni hukumat tarafidan, rahbariyat tarafidan bir kitobni aytaylik iltimos qilib yoki talab qilib yozdirilgan bo'lsa, o'sha kitob albatta noto'g'ri, odamlarni ustidan zulm o'tkazishga sababchi bo'ladigan kitob bo'lsa, javob bersin-chi. Maliki mazhabining asoschilari Malik ibn Anas rahmatulloh alayhining Muvatta kitoblari to'g'risida nima deb ayta oladi? Kelinglar mana shu kitobni yozilishi tarixi bilan tanishib o'taylik. Dalil isboti bo'lishligi uchun men arab tilidagi matnlarni o'qib eshittiraman. O'sha joyda talab degan so'z ham ishlatilgan. Unda aytiladiki, Laja'al khalifatu Abi Ja'far al-Mansur ila al-Imam Malik fi mawsim al-hajj taliban minhu ta'lif kitabin fil fiqh yajma'u ash-shatata wa yunazzimu at-ta'lif bi ma'ayir ilmiyatin haddadaha lahu qailan ya Aba Abdullah ضع الفقه ودون منه كتبا وتجنب شدائد عبد الله بن عمر ورخص عبد الله بن عباس وشوارد عبد الله بن مسعود. Demak bu yerda aytilyaptiki,
o'sha o'z davrining xalifasi bo'lmish Ja'far al-Mansur haj mavsumida Imom Malik rahmatulloh alayhi bilan uchrashib qolibdilar va mana shu joyda biz e'tibor beradigan narsamiz toliban minhu, ya'ni Ja'far Mansur go'yo Imom Malikdan talab qilibdilar. Buni talab qilibdilar deb Mahmud tarjima qilganda tolibanda aslida o'sha Ja'far Mansur xalifa Imom Malikdan iltimos qilyaptilarki, bir kitob yozmoqlikni, o'sha kitob fiqh bo'lib, unda barcha tarqalib ketgan masalalar jamlansin va unda barcha ilmiy me'yorlar nizomini topsin, ya'ni o'sha joyda ifodalansin deb turib, undan keyin xalifa Mansur Imom Malikiyga shundoq degan ekanlarki, Abu Abdulloh, bir fiqh kitobni yozing, unda bir kitobni devonlashtiringki, yozingki, unda Abdulloh ibn Umarni ba'zi masalalardagi qattiq ketganlaridan saqlaning, Abdulloh ibn Abbosni ba'zi masalalardagi ruxsatlaridan ham chetlaning va Abdulloh ibn Mas'udni ba'zi masalalardagi nodir fatvolaridan ham saqlaning. Ana shunda holda bir kitob yozing degan ekan. Xo'p, mana ko'rib turibmiz, Ja'far Mansur xalifa Imom Malikdek buyuk zotni oldilariga kelib, agar talab qildi deydigan bo'lsak, Imom Malikka rahmatulloh alayhi Ja'far Mansur talab qila olarmidi? Yo'q, aslida iltimos qilib keldiki, shunaqa bir kitob yozingki, hamma masalalar tarqalib ketib qoldi, ixtiloflar paydo bo'lyapti, ommaga muvofiq bo'ladigan, munosib bo'ladigan, omma xalq tushunadigan va mana shu narsalarni o'z ichiga qamrab olgan bir ajoyib kitobni yozing deb iltimos qilyaptilar. Endi Imom Malik rahmatulloh alayh shu xalifa Ja'far Mansurni iltimoslariga, qo'shtirnoq ichidagi talablariga muvofiq Al-Muwatta degan kitobni yozdilar. Al-Muwatta kitobini ta'rifini aytishga til ojiz. Uni biz ta'rif bera olmaymiz. Imom Shofiiylar, Imom Ahmad ibn Hanballar va boshqa barcha buyuk allomalar, hattoki muhaddislar Muwatta kitobi to'g'risida qanday ta'riflar berganini hammamiz yaxshi bilamiz. Shu kitob Ja'far Mansur bo'lmish, ya'ni xalifani talabi bilan qo'shtirnoq ichidagi, aslida iltimosi bilan ta'lif qilingan ekan, yozilgan ekan. Endi shu kitobni biz zalolat deymizmi? Mana shu kitobni o'qimaymizmi? Shu kitobni o'qishni tavsiya qilmaymizmi? O'qiyotganlarni shundan qaytaramizmi? Yoki xalifa Ja'farul Mansur shu kitob tufayli, shu kitobga ergashmaganlarni qamadimi? Azob uqubatga mubtalo qildimi? Jazoladimi? Nima qildi? Agar padishoni, hukumatni iltimosi bilan yozilgan kitoblar kitob o'rnida ko'rilmaydigan bo'lsa, Muwatta kitobini mutlaqo kitob javonimizdan olib tashlashimiz kerak. Umuman islom tarixi, islom allomalarining yozgan kitoblarining ichida eng buyuk maqomlardan birini egallab turgan Muwatta kitobini tark etishimizga to'g'ri keladi-ku. Bunga o'sha Mahmud degan shaxs nima deb javob bera oladi? Xo'p, bu bir misollar ko'p nihoyatda, lekin aytmoqchimanki, bir ikkita misol keltiraman xolos. Hammasini keltiradigan bo'lsam vaqt yetishmaydi. Aytishim mumkin, o'sha Mahmud degan shaxs xalifa Mansur adolatli xalifa bo'lgan, to'g'ri so'z, vijdonli, iymonli, e'tiqodli xalifa bo'lgan. Shuning uchun u iltimos qilgan, Imom Malik yozgan deyish mumkin. Bu ham noto'g'ri. Aslida xalifa Abu Ja'far al-Mansur o'z davrida bir qancha zulmlarni ham amalga oshirgan. Biz ularni qoralamoqchi emasmiz, ammo amonat sifatida aytib ketmoqchimizki, aynan Imom Malik rahmatulloh alayhni darra bilan kaltaklatganlar, qo'llarini tortib kuraklaridan chiqarib yuboriladigan darajada jazolaganlar Imom Malikni. Nima uchun jazolaganlar? Chunki o'sha xalifa Abu Ja'far al-Mansur o'ziga barcha bay'at qilayotganlarni majburlab bay'at qilar edi-da, agar bay'atdan qaytadigan bo'lsang, xotining taloq bo'lsin deb qasamyod qilgizib bay'at qildirar edi. Imom Malik rahmatulloh alayh majburlangan insonning taloq tushmaydi deb fatvo berganliklari uchun Abu Mansur, ya'ni Abu Ja'far al-Mansur Imom Malikning shu fatvoyini qaytasan deb kaltaklatgan, darra bilan urdirgan. Hattoki qo'llaridan qattiq tortib jazolaganligi uchun kuraklaridan chiqib ketgan. Mana shu darajada Imom Malikka zulm qilgan podshoh. Shu podshoni iltimoslariga muvofiq Imom Malik rahmatullohi alayh Muwatta degan kitobni yozganlar. Bunga nima deydi? Yoki bizning Hanafiy mazhabimizdagi eng mashhur kitoblardan biri albatta fatavo kitoblari, bu Fatavoi Hindiya, Fatavoi Olamgiriya nomi bilan mashhur bo'lgan kitob. Ana shu kitobni qani o'sha Mahmud degan shaxs aytsinchi, kimni talabi bilan yozilgan qo'shtirnoq ichida?
ya'ni kimni iltimosi bilan yozilgan. Albatta bu haqida ham biz dalilni keltirib o'tamiz. O'sha paytda bilasiz, Hindiston sharoitida juda ham din aralash quralash bo'lib ketib qolgan. Hindulik dini, sinklik dini, islom dini, budda dini va hokazolar aralash quralash bo'lib ketganligidan o'sha paytda taxtga o'tirgan Bobur avlodlaridan biri bo'lgan Avrangzeb olamigir rahmatulloh alayh butun ulamolarni jamlab ularga buyruq berdilar. Quyidagicha zikr qilinadi. أمر مشاهير الهند من العلماء الأعلام وجعل رئيسهم في ذلك المولى الهمام الشيخ نظام، فعند ذلك شمروا عن ساعد الجد والاجتهاد وأخلصوا نياتهم معتمدين على رب العباد. أنا وش padişah Avrangzeb olamigir Hind ulamolarni hammalarini bir joyga jamladi va ularga buyruq berdi. Ya'ni Hind ulamolarining eng mashhurlarini, eng nomdorlarini, eng haqiqiy Rabboniy ulamolarini bir joyga jamlab ularga buyruq berdi va ularga rais qilib Mavlo Humam Shayx Nizom rahmatulloh alayhni tayin qilib qo'ydilar. Ana shundan keyin shu Mavlo Humam Shayx Nizom rahmatulloh alayh boshchiligidagi Hind ulamolari yenglarini shimarib, jiddul jahd qilib, ijtihod qilib kitob yozishga kirishdilar va ular bu borada bandalarning Robbisi bo'lmish Alloh taologa tavakkul qilgan holatlarida niyatlarini xolis Alloh uchun qilib ishni boshladilar va natijada Fatavoy Olamigiriya degan kitob yuzaga keldi, dunyo yuzini ko'rdi. Hozir Hanafiy mazhabida eng ko'p foydalaniladigan qozilar, muftiylar, imom xatiblar eng ko'p fatvolarni beradigan kitoblardan biri Fatavoy Hindiya, ya'ni Fatavoy Olamigiriya kitobidir. Xo'sh, bunga nima deymiz? Buni ham padishoni amri bilan, padishoni buyrug'i bilan ta'lif etilgan kitob ekan. Bu kitobni tark etamizmi? Bu kitobni endi yuqori tashkilotning buyrug'i bilan bo'lgan, hukumatning buyrug'i bilan bo'lgan, bu padishonlarning amri bilan bo'lgan, bu ularning talabi bilan yozilgan. Bu xolis yozilmagan bu kitoblar. Allohning roziligi bu yerda istalmagan. Bu narsa majburlab yozilgan kitob deb tark etishimiz kerakmi? Agar bunaqa misollarni keltiramiz desak, soatlab, kunlar, haftalab, oylab gapirishimiz mumkin. Chunki har bir davrning podshosi, har bir davrning rahbari, har bir davrning xalifasi o'zini davrdagi ulamolardan iltimos qilib, jamiyatdagi o'sha yurtdagi, o'sha xalqning ichidagi eng katta muammolarni ilmiy, ma'rifiy yo'l bilan isloh qilishni, muolaja qilishni iltimos qilib kitob yozishni aytganlar. Va o'z davrida ko'plab ulamolar xuddi shu o'sha hukumat rahbarlarini, xalifalarni, podshohlarni, amirlarni iltimoslariga muvofiq jamiyatdagi dardlarni muolaja qilish uchun kitob yozganlar, maqolalar yozganlar, risolalar bitganlar. Bular tarixda bor narsa-ku. Shularni hammasini inkor etamizmi? Xuddi o'sha tarix davom etib kelyapti. Hozirgi davrimizga kelib jamiyatimiz, yurtimiz, vatanimizning ichidagi eng katta muammolardan biri mazhabsizlik. Mazhabga qarshi kurashayotganlar, Allohning o'zi asrasin, siyosiy har xil o'yinlarni qurboniga aylanayotgan savodsizlar, ilmsizlar, ma'rifatsizlar bo'lishyapti. Tinch, xotirjam, asoyishta bitta mazhabda, bitta e'tiqodda ibodat qilib turgan mo'min musulmonlarning ichiga fitna urug'ini sepib, uni undirib, uni donini yig'ishtirib olish uchun xorijga qochib ketgan qo'shtirnoq ichidagi vatandoshlarimizni xizmatlaridan foydalanayotgan tashkilotlar bor ekanligi nahotki hech kim tushunmaydi. Albatta xalqimiz buni biladi juda ham. Biz bilamiz, shu Mahmud degan shaxsga oson emas. U bechora qafasga kirib qolgan. Qafasda turib nimani sayraysan desa, nimani ularga o'rgatsa, imlo qilsa o'sha narsani gapiradi, xolos, boshqa narsani gapira olmaydi. Hozircha unga buyruq shu, ustozimiz Shayx hazratlarini bulg'alash kerak. Ammo bu maqsadiga erisha olmaydi. Bu qilinayotgan ishlarning hammasi faqat ustozimiz Shayx hazratlarining manfaati uchun xolos. Men esa bir shogird sifatida o'zimning mulohazalarimni sizlar bilan o'rtoqlashdim. Haq bilan botilni ajratib olish, qaysi biriga ergashish, qaysi biriga tobe bo'lish har bir mo'min musulmonning o'zini ixtiyori, juz'iy ixtiyor berilgan. Alloh taolo oyat karimasida "I'malu ma shi'tum" degan. Xohlaganlaringni qilaveringlar deb qo'ygan. Lekin o'sha xohlaganini qilgani uchun inson albatta Alloh taoloning huzurida ertaga qiyomat kunida javob beradi. Alloh taolo oyat karimasida "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Alloh" deydi. Alloh taologa qaytadigan qiyomat kunlaringizdan qo'rqinglar deydi. Taqvo qilinglar deydi. Har xil xabarlarni tarqatishdan avval shuni o'ylashimiz kerak, bilishimiz kerak. Axir bu bechora vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz minglab odam qamalgan bo'lsa, hammalari siyosiy o'yinlarning qurbonlari bo'lishdi. O'zlari tushunmagan holda, savodsiz holda siyosiy o'yinlarni Alloh asrasin ular qurboniga aylandilar. Men yuzlab hizbiylar bilan gaplashganman.
birortalari durustroq Qur'on o'qishni bilmaydi. Tajvid ilmini mutlaqo bilmaydi. Hattoki namozni farzlarini, tahoratning farzlarini ham bilmaydi. So'rasangiz bu narsa shartmi deydi. Ha, shart bo'lmaydimi? Nafaqat shart, balki bu farz-ku bu. Islomning rukni-ku bu. Farzni bilmaysanmi desa, bu narsa shart emas deydi. Avvalo xalifalik qurbolaylik, keyin o'rganamiz deydi. Mana bechora savodsizlar. Mana shunday qora ko'z vatandoshlarimizni minglabini qamalib ketishiga shu Taqiyuddin Nabahoniy sabab aslida. Uning Islom nizomi degan yozilgan kitobi sabab aslida. Va Mahmud degan shaxsga o'xshaganlarni mana shu qilayotgan, malaylarcha qilayotgan da'vatlari, zalolati, botil yo'li sabab bo'lyapti. Xalqimiz ko'zini ochsinlar. Ular bu azob uqubatlarga duchor bo'lishlariga kim sabab ekanligini ajratib olishlari kerak alal oqibat. Allohning o'zi asrasin, agar shu dunyoda to'g'ri yo'limizni topib olmasak, ertaga qiyomat kunida og'ir bo'ladi. Yana shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, bu fitna bu. Bu siyosiy fitnalar. Siyosiy fitnalar har doim minglab, millionlab odamlarni o'zini domiga, girdobiga tortgan, halokatga uchratgan. Hizbut tahrirlarning o'zlari aytadi, biz siyosiy partiyamiz deydi. Biz diniy partiya emasmiz, biz siyosiy partiyamiz deydi. Siyosiy partiya bo'lgandan keyin u siyosatning qurboni bo'lyapti. Ular dinning qurboni emas. Ular Alloh taoloning yo'lida qurbon bo'layotganlari yo'q. Da'volari shunaqa bo'lsa-da, aslida iroda bunaqa emas. Bu rejani tuzgan, bu loyihani tuzgan va buni amalga oshirayotgan tashkilotlar va shaxslarning maqsadi u Allohning dinini oliy qilish emas. Allohning kalimasini yuqori qilish emas. Buni biz mo'min musulmonlar tushunishimiz kerak. Alloh taolo barchalarimizni hidoyatida sobit qadam qilsin. Tuhmat qilayotganlarni tez fursatlarda tavba qilib to'g'ri yo'lga qaytmoqligini muvaffaq aylasin. Barchalarimizni Alloh taolo sirotal mustaqimda mustahkam aylab adashishdan o'zi hifzi himoyasi asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.